yanvardan boshlab my.gov.uz yagona portal orqali eski haydovchilik guvohnomalarini onlayn almashtirish xizmati ishga tushdi. Yagona talab xizmatdan foydalanish uchun ariza beruvchi portalda ro'yxatdan o'tgan bo'lish kerak. Keyingi qadamda foydalanuvchi arizani shakllantiradi. Bunda shaxsiy va haydovchilik guvohnomasini ma'lumotlari kiritiladi. Arizani shakllantirish jarayonida ID karta yoki biometrik pasportidagi rasmdan foydalanishga rozilik bildiradi. Undan keyin kompyuter yoki mobil telefon yordamida yangi haydovchilik guvohnomasiga imzo chekadi va xizmat uchun to'lovlarni amalga oshiradi. Taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, yangi haydovchilik guvohnomasi 2 ish kunida arizachi bergan manzilga yetkazib beriladi. Boshqacha aytganda, endi haydovchilik guvohnomasini yangilash uchun navbatlar kutib ovora bo'lib yurishga hojat yo'q.